Tracker 3 ta akalar, hali menimcha живой hech kim ko'rmadi, yana bilmadim. Bu koreyskiy variant ekan. Nomini chiqarmay qo'yaveray. Xullas, taxminan shunaqa bo'ladi, pashti shunaqa bo'ladi. Sal o'zgarishlar bo'ladi. Hozir yonimizda servisga kelib qolgan. Motoriskami video olib boryapman. Trekkerdan chicha bo'y pastroq bo'lar ekan, o'zi 2 dan. Nomini chiqib qolmas. Mana orqa tomonlari, salonlari. Xo'p, endi bu ustaxonaga kelgan mashina, endi eskiroq mashina menimcha. Yo, nimadirlar bo'lganmi? Atak lekin shunaqa videolarda ham adashmasam ko'rdim, xuddi shunaqa chicha katta raysa qilmasa kerak O'zbekistonda ishlab chiqarilsa. Atak lekin ancha Tracker 2 dan qulayliklari qanaqadir chiroyliroq bo'lar ekan. Mashina changga to'lamaysizlar, telefonim xira olyapti bas. Xullas, ana sidenalari ham ancha boshqacha bo'lar ekan. Video jo'natib qo'yasizlar, Tracker 3 olaman deganlarga Atak olsa arziydi. Menimcha deflektor ham boshqacha chiqadi bizda. Klimat kontrol boshqacha chiqadi. Atak monitorlar Monzaga o'xshagan. Olsa bo'ladi, yaxshi, ancha Equinoxga ham o'xshab ketadi. Xo'sh. Mana balandligi lekin Tracker 2 dan sal pastroq, lekin qanaqadir sportivniyroq, chiroyli, lekin aka qorasi bo'lsa gap so'z yo'q. Bor, vashi olganga arziydi, nomeri chiqib qolmasin. Mana bunaqa tomondan ko'rsatib, yorug' tomondan ham. Xullas, like bosib qo'yinglar. Xudo xolasa yangiliklar qo'yib boramiz.